Assalomu alaykum hurmatli mijozlar, hurmatli Bozor TV kanalimiz obunachilari. Bugungi syomkamiz Mirzo Ulug'bek tumani Selkovskiyda bo'ldi. 1.7 sotix maydonga 6 xona qilib qurilgan klassik uslubdagi xonadonimizni ko'rsatib beramiz. Videoni albatta oxirigacha ko'ring. Uyimizda terrasa, basseyn, podval, xullas yashash uchun hamma sharoitlar mavjud va lokatsiya ham juda ham qulay joyda joylashgan. Endi esa uyimizni batafsil ko'rib chiqamiz. Mana shunda tashqi fasadiga travertinlar ishlatilgan va patologlarga tunika fondan ishlov berilgan. Kirishimiz kafeldan chiqarilgan va panoramli oynalar qo'yilgan. Bu yerda yashil zonamiz mavjud. Endi esa uyimizni ichki planirovkalar bilan tanishib chiqamiz. Kirishimizda mana shunda kafeldan chiqarilgan hol qismimiz mavjud va chap qo'limizda zinalarimiz ikkinchi etajga va podvalga tushadigan zinalarimiz joylashtirilgan. Bu yerda birma-bir xonalarimiz eshiklarga e'tibor berib qo'yasizlar, juda ham chiroylisidan qo'yilgan ekan. Kirishimizdan o'ng qo'limizda mehmonxonamiz mana shunday chiroyli remontdan chiqarib qo'yilgan. Bu yerda ikkita atapleniyalarimiz qo'yilgan va panoramli derazalarimizni ko'rishingiz mumkin. Bu yoq qismiga esa mana shunday oynalardan foydalanib juda ham chiroyli fasad chiqarilgan ekan. Endi esa kirishimizdan to'g'rida oshxonamiz joylashgan. Yoni bitta ko'rsatib beramiz. Oshxonamiz va hol qismimiz kafeldan chiqarilgan. Mana shunda fart kafellari ham qo'yib qo'yilgan. Orqa hovlimizga ham oshxonadan chiqsa bo'ladi. Bu yerda podvol qismiga tushsa bo'ladigan joyi bor. Bu yerda esa yozgi oshxonamiz joylashtirib ketilgan. Orqa hovlimiz ham kafeldan chiqarilgan. Bu yerda televizorlar qo'yish uchun hamma sharoitlar qoldirib ketilgan. Keyingi xonamiz birinchi etajimiz uchun общий санузел vannamiz bo'ladi. Mana shunda tillarang svetdan foydalanib kafellardan chiqarilgan, juda ham chiroyli holatda turibdi-ku. Keyingi xonamiz bitta katta otaxona xonalarimiz uchun yotoqxona qilib bersa bo'ladi. Mana shunda orqa hovliga qaragan panoramli oynalar qo'yilgan va radiatorlar ham qo'yilgan. Uyimiz 100% teplopol va radiator asosida isiydi. Endi esa podval qismiga tushib batafsil ko'rsatib beramiz. Podval qismida basseynimiz ham joylashgan. Mana shunday holatdagi podval qismimiz mavjud. Natijaviy patologlar qilingan ekan. Bu yerda esa mana shunday basseynimiz mavjud. Havo aylanish uchun forchkalar ham qo'yib ketilgan. Bu yoq eshikdan tashqaridan ham kirsa bo'ladi. Orqa hovlidan ko'rsatdik, shu yoqdan kirsa bo'ladi, ya'ni eshik bor. Bu yoqda esa katelni xonamiz hamma qulayliklarga ega, mana shunday jihozlangan. Endi keyingi xonamiz, bu yoqda dushovoyimiz va bu yoqda garderobni xonamiz konservalar terish uchun qilingan. Endi sizda ikkinchi etajga chiqamiz. Albatta hammamizga mana shunday uylar olish nasib qilsin. Uy remont haqida albatta o'z fikringizni qoldiring. Devorlarga ishlatilgan ranglar bir-biriga uyg'unligi haqida, masalan, ko'zni charchatmaydigan juda ham chiroyli ranglar menga juda yoqdi. Juda ham chiroyli, ustalar qo'l dard ko'rmasin. Yaxshi qilib chiqarilgan ekan. Mana shunda zinalarimizga oynalar, mozaika oynalar qo'yilgan. Ikkinchi etajimizga chiqqanimizdan shunda koridor qismi, bu yoqda kichkinagina bitta hol qismimiz mavjud. Mana shunda holatda bu yoq eshikdan terrasaga chiqib ketiladi va oxirida videoni oxirida ko'rsatib beraman. Mana shunda holatdagi xonalarimiz birma-bir joylashgan, patologlarga ham juda ham chiroyli oynalardan ishlov berilgan ekan. Bu yoqda ham bitta kattalar yotoqxonasi mavjud. Mana shunda holatdagi terrasaga qaragan panoramli oynalar qo'yilgan va o'zining ichida sanuzeli va garderobni xonalari mavjud. Mana shunda holatdagi mana hamma jihozlari jihozlangan, yuvinish uchun ham hamma jihozlar yetarli. Endi keyingi xonamiz garderobni mana shunda ust boshlar ilib qo'yadigan qilib qilib olsa bo'ladiganli holatda. Endi esa bu yerda bitta bolalar yotoqxonasini ko'rsatib beramiz. Mana shunday holatda devorlariga juda ham chiroyli ishlov berilgan ekan, patologlari ham chiroyli qilingan ekan. Orqa hovliga qaragan panoramli oynalari mavjud. Keyingi xonamiz ham bitta bolalar yotoqxonasi. Mana shunday holatda. Uyimiz yoqqan bo'lsa albatta videoga like bosing va uy olmoqchi bo'lgan do'stingizga yuborib qo'ying. Lokatsiya haqida ham o'z fikringizni qoldiring. Lokatsiyamiz juda ham yaxshi joyda joylashgan. Telefon qilib yanada batafsil ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Uy Bozor TV kanalidan uzoqlashmang. Endi esa
terasa qismini bitta ko'rsatib beramiz. Mana shunda holatdagi terasa qismimiz mavjud. Bu yerda ikkita xonadonimiz bor. Ikkalovining ham narxini 320 000 dollardan so'rashyapti.